O'lsang kim yig'laydi? 45-chi bob. Tabiat bilan aloqani yo'lga qo'y. Biz bir qarashda cheksiz chegarasiz axborotlar asrida yashayapmiz. New York Times'ning haftalik nashrida 18-chi asrda yashagan ingliz umri mobaynida o'zlashtirganiga nisbatan ko'proq axborot joylangan. Yillar o'tishi bilan vaqtimni tabiat qo'ynida yolg'iz o'tkazganimda borliqni qurshab olgan koinot bilan aloqa o'rnatganday bo'lishimni, shoshqin asrimizda o'zimning ruhiy kuchlarimni qayta tiklab olishimni payqadim. Bir haftalik chiqishlar, kitoblar taqdimoti, radio eshitirishlar, televideniye ko'rsatuvlari charchog'idan keyin sokin istirohat bog'idagi o'rindiqda orom olib, shabada daraxtlar barglarini shitirlatishini eshitib o'tirganimda qalbim xotirjamlik va orom tuyg'ulariga to'ladi. Shunda ustuvor maqsadlarim aniqroq ko'rina boshlaydi. Majburiyatlarim xorg'inlik uyg'otmaydi. Fikrlar esa xotirjam torttiradi. Bundan tashqari, tabiat bilan muloqotda bo'lish ijodiy iqtidorni uyg'ota bilish va yangi g'oyalarni shakllantirishning eng ajoyib vositasidir. Newton olma daraxti tagida dam olib o'tirganida butun olam tortishish qonunini kashf etgan. Shvetsariyalik dizayner George de Mestral esa toqqa sayohatga chiqqanida itining juniga yopishgan sarqchoyni o'rganish asnosida yopishqoq tugmachani kashf etgan. Tabiat sizning fikr mulohazalaringizni to'mtoqlashtiradigan adoqsiz va valaqlashlarini to'xtatib qo'yadi. Ana shunda asl mohiyat yarq etib paydo bo'ladi. Siz ungacha tabiatga ehtirom bilan munosabatda bo'lib vaqt o'tkazarkansiz, atrofda nimalar sodir bo'layotganiga e'tibor qarating va diqqatingizni bir joyga jamlang. Deylik, gulning murakkab tarkibini o'rganing yoki quyoshda yaltirab oqayotgan irmoq oqimini. Poyabzalingizni yeching va oyog'ingiz ostidagi maysalarni his eting. Tabiatning bunday in'omlaridan huzurlanish onlari bag'ishlab etilgani uchun shukronalar ayting. Zero ko'plarda bunday imkoniyatning o'zi yo'q. Mahatma Gandi aytganidek, men quyoshning go'zal tarzda botishi yoki to'lin oyga maftun bo'lib boqarkanman, qalbim yaratganni madh etaroq ochiladi.